pedkadr nuqta uzedu nuqta uz platformasi orqali ro'yxatdan o'tish va murojaat yuborish tartibi malaka toifalarini olish uchun pedagoglar pedkadr nuqta uzedu nuqta uz platformasi orqali onliyne murojaat yuborishlari kerak bo'ladi malaka toifalarini olish uchun birinchi marotaba murojaat yuborayotgan pedagoglar quyidagi tartibda ro'yxatdan o'tadilar qidiruv tizimlari orqali pedcadr nuqta uzedo nuqta uz, .uz platformasidan kirish tugmachasi bosilgandan so'ng quyidagi oynadan ro'yxatdan o'tish tugmachasi bosiladi ushbu oynada sizdan telefon raqamingizni kiritishingiz hamda matematik amalni bajarishingiz so'raladi shundan so'ng sms kodni olish tugmachasini bosishingiz lozim kiritilgan telefon raqamingizga maxsus sms kod yuboriladi va ushbu maxfiy kod sms kodni kiriting deb so'ralgan maydonga kiritiladi va keyingi tugmachasini bosish orqali ikkinchi qadamga o'tiladi ushbu oynada birinchi bo'lib fuqarolik to'g'risidagi ma'lumot tanlanadi shundan so'ng jismoniy shaxsning 14 xonali sondan iborat shaxsiy identifikatsion raqami kiritiladi shundan so'ng sizdan pasport yoki id karta seriyasi va raqami kiritishingiz talab etiladi hamda shaxsiy ma'lumotlarni olish tugmachasi bosiladi ma'lumotlar avtomatik tarzda ko'rsatiladi hamda boshqa bo'sh qolgan maydonlar to'ldiriladi va keyingi tugmachasini bosish orqali uchinchi qadamga o'tiladi birinchi bo'lib murojaat qilayotgan pedagog tomonidan attestatsiyadan o'tiladigan fan tanlanadi undan so'ng amaldagi toifa tanlanadi agar sertifikat mavjud bo'lsa seriyasi va raqami kiritiladi va toifa berilgan vaqt tanlanadi so'ngra attestatsiyada ishtirok etadigan yil oy tanlanadi hamda attestatsiya turi tanlanadi agar pedagogda imtiyoz mavjud bo'lsa imtiyoz maydonidan imtiyoz turi tanlanadi va imtiyoz beruvchi hujjat fayli talab qilingan formatda yuklanadi shundan so'ng test topshiriladigan til tanlanadi hamda keyingi tugmachasini bosish orqali 4 qadamga o'tiladi ushbu oynada pedagogning ma'lumoti tanlanadi so'ngra diplom bo'yicha mutaxassisligingiz deb so'ralgan maydonga lotin alifbosida ma'lumot kiritiladi shundan so'ng diplom nusxasi va mavjud bo'lsa qayta tayyorlov haqidagi hujjat nusxasi yuklanadi hamda yuborish tugmachasini bosish orqali beshinchi qadamga o'tiladi mazkur oynada sizning murojaatingiz maktabgacha va maktab ta'limi vazirligiga muvaffaqiyatli yuborilganligi haqida ma'lumot ko'rinadi eslatmaga diqqatingizni qaratishingiz so'raladi e'tibor bering agar ushbu murojaat navbatdan tashqari attestatsiyadan o'tish uchun yuborilayotgan bo'lsa normativ huquqiy hujjatda belgilangan to'lovni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi to'lov kvitansiyasi ushbu to'lov kvitansiyasini yuklab olish tugmachasini bosish orqali yuklab olinadi to'lov qilinmagan murojaatlar ko'rib chiqilmaydi to'lovni faqat invoice raqam orqali to'lanishi talab etiladi ma'lumot uchun amalga oshirilgan murojaat o'rganish natijalariga ko'ra qabul qilinmasligi yoki qaytarilishi mumkin shundan so'ng shaxsiy kabinetga kirish tugmachasi bosiladi telefon raqamingizga yuborilgan login va parol maydonlari to'ldirilib rasmda ko'rsatilgan belgilar kiritiladi hamda kirish tugmachasi bosiladi yuborilgan murojaatingiz haqidagi ilova faylni shu yerdan yuklab olishingiz mumkin